Andijonda guvohnomasiz rul boshqaruviga o'tirgan haydovchining transport vositasi jarima maydoniga qo'yilayotganligidan jahli chiqib, yo'l patrul xizmati xodimiga jarohat yetkazdi. Jahl kelganda aql ketishi haqiqat. Avtomashina boshqarishdan avval qoidani buzayotganligi haqida o'ylamagan haydovchi avtomashina jarima maydonidan o'rin olishi kerak bo'lganda vaziyatdan bir musht bilan chiqishni lozim ko'rdi. Shu yilning 12-iyul kuni soat taxminan 11:00 larda Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizlik xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, 6-safarbarlik guruhi yo'l patrol xizmati inspektori Saftar xodimi kunlik taqsimotga asosan xizmatga jalb qilinadi va o'z xizmati vazifasini olib borayotgan vaqtida Labo rusumli avtomashinani to'xtatadi. U tekshirilganda haydovchining hujjatlarida kamchilik bo'ladi. Avtomashinani guvohnomasiz boshqarganligi sababli jarima maydoniga olib boriladi. Shu onda haydovchi xodimga bir musht bilan yuziga tushiradi va xizmat vazifasini bajarishdan voz kechishga majbur qiladi. Kameralarga muhrlangan video tasvirlarda uning harakati aks etgan. Qon izlari ham musht zarbining darajasini ko'rsatib turibdi. U hammasini shu bilan hal qilmoqchi edi. Davlat xodimiga ko'rsatilgan bunday holat sabab endi unga tegishli chora ko'riladi.